Mana qizlarjonlar, o'rtaklarim tuxum qo'ydi. Endi qachon ochadi degan qizlar uchun maxsus video bu sizlar uchun. Qizlarjonlar, bu ulitkam. Qaysi biridir? Mana buni mana shunday kelasdan bittasi, xolos. Kecha bu tuxumni yo'g'idi. Mana bir kunda tuxum qo'yib, bir kunda ochilib chiqishdi bular. Mana ko'rib turibsizlarmi? Shuning uchun bilib bo'lmaydi qachon ochilib chiqishini. Уже mana ochilishyapti bular bir kunda. Chaqqonlar mana уже ochilyapti mana narigida ham. Даже инкубация ham qilmagan, bu yerdan tuxum qo'ygan, уже ichida pishirib chiqqanda. И уже mana tayyor embrionlari уже ochilishyapti, ulitkachalar. Endi men bularni olib inkubatsiya qilaman. Инкубация.